Assalamu alaikum hammaga. Kechagi videom uchun ko'plab SMS oldim. Telegramdan bo'lsin, Instagramdan bo'lsin, YouTube'dan bo'lsin, juda ham ko'p SMS yozibsizlar. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ko'pchilik duo qildi, duoingiz uchun ham rahmat. Alloh sizlarga o'sha duoni 10 baravarini, 100 baravarini bersin inshaalloh. Juda ham xursand bo'ldim. Shunchalik ko'ngillilarga yaqin opsizlar, o'zingizga yaqin ko'rib shunchalik duo qilibsizlar. Va SMS'larda menga o'xshagan o'sha ota-onasidan yoki onasidan ajraganlar juda ham ko'p ekan. Ular bilan ham yozishdi mazgina. Va afsuski o'z ota-onasidan ham zug'um ko'rayotganlar ham bor ekan. Ularga Allohdan insof so'rab qolamiz. Undan keyin bir xilgila yozishgan, hozir jiyanim shu ahvolda, lekin biz aralasha olmaymiz. Akamni uylantirgandik, onasi o'lib ketdi, undan keyin boshqa ayol keldi. Yoki tog'ammi bir narsalar yozishgan, biz aralasha olmaymiz deb yozishgan. Men bitta narsa tavsiya qilardim, aralashinglar. Aralashinglarki o'sha zug'umlar to'xtatilsin. O'sha bolalar bolaga o'xshab yashasin, o'sha bolalar minnatli non yemasin. Aralashinglar, nimaga aralashmaysizlar? Nimaga u bolalarda nima ayb? Ya'ni ular bu dunyoga xolab kelishmagan va yetimlikni ham xolab tanlashmagan. Kecha bittasini kommentariyasini o'qidim, xafa bo'ldim to'g'risi. O'chirib ham tashladim, o'zini blokka tiqib yubordim. Namuncha nolayveras. Sizni yomonlagan odamlari sizdan yaxshidir balki. Bir narsalar deb yozilgan. Meni yomonlagan odamlarim masalan o'sha o'gay ona yaxshi bo'lganida meni o'g'riga chiqararmidi? Meni tilli o'g'risi qilib, uyda qotdi to'polon chiqarib, men uydan chiqishimga sababchi bo'larmidi? Yaxshi bo'lsa, men 22-23 yoshlarimgacha umuman og'zimdan gapni sug'urib oladigan darajada kam gap bo'lganman. Odam bunaqa hayotda o'ziga ko'milib qolar ekan, tili ichiga tushib ketar ekan va mendan bitta gap sug'urib olish juda ham qiyin bo'lardi. Buvim daje rahmatli buvim aytardilarki, voy, namuncha anaqaga o'xshaysan. Nima deydi? Og'zingdan gap chiqmaydi. Bunaqa to'mtaygan ahvolingda o'tpetga kelin bo'lsang, san 3 kunda haydab yuborishadi dedilar. Lekin hech kimga hech narsa gapirmas edim savolga, ha yoki yo'q deb javob berardim. Unaqa ochilib yuradigan qiz emas edim. Har doim xomush, har doim seriozni, jiddiy bo'lib yurardim. Va men ham gapira olmas edim. O'sha sizlar aytayotgan aralasha olmaymiz degan jiyaninglar ham shunaqa ahvoldadir hozir. Indami ichiga ko'mib yuraveradi. A u it jonivor qanchalik sig'ishi mumkin? Bir kun baribir yorilib ketadi, bir kun yana nimadir sabab bo'ladi. Kimlardir bittasi aytib berdi, anaqa jiyani o'zini o'zi o'ldirgan ekan. Shungacha yetib borishini xohlayapsizlarmi? O'sha qanaqadir zug'umlarga chidolmaganki, shunaqa narsalar bo'lgan. Mayli, Alloh rahmat qilsin. Rahmatiga olsin. O'zini o'zi o'ldirish to'g'ri narsa emas u. Endi menda ham bo'lgan bunaqa narsalar, menda ham o'tgan. Men ham necha marta o'zimni o'ldirishga harakat qilganman bir paytlar. Men kecha gapirib berganim hayotimda dengizdan bir tomchi xamiri uchidan bitta patir uchidan bitta xamir desa ham bo'ladi. O'shaning uchun to'g'riroq xamir uchidan patir demoqchiman. Kechqurun uxlamadim Zaynab Nur deb o'shanga sal anaqa uyqusirab olman desa ham bo'ladi, xafa bo'lmaysizlar. Hayotimdagi ozgina kichkinagina joyini gapirib berdim, lekin ular yillar davomida, yillar bo'yicha davom etgan narsalar bular va qancha vaqt bu narsa bo'lgan. Bu narsani o'tib ketishi juda ham qiyin. Masalan, hozir boshidan qiyinchilik o'tayotganlar ham bilsa kerak. Oson emas, kunlar o'tmaydi.
vaqt umuman sekin o'tadi. Hozir qaytanga tez o'tib ketyapti, alhamdulilloh. Xullas, jiyaninglar ham xuddi shu narsalarni o'tkazayotgan bo'lishi mumkin boshidan. Sizlar jim turmanglar. Sizlar обязательно aralashib, kerakli odamlarga kerakli gaplarni gapiringlar. O'zini o'rnini bilsin. Chiroyli qilib tushuntirishga, конечно, to'polon qilmasdan. No kerak bo'lsa to'polon ham qilinglar. Anaqa jiyaninglar uchun nima qilsanglar ham jiyaninglar uchun qilyapsizlar va o'sha holni o'sha hol bo'yicha tashab qo'ymanglar. Ularning ahvolini o'ziga o'xshaganlar tushunishadi. Men sizlarga boshidan o'tgan birisi bo'lib tavsiya qilaman. Inshaalloh balki qaysidir oilada qaysidir yetimmi yuzi kular degan umid bilan gapiraman bu narsalarni. Sabab bo'lsam juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Atrofingizda shunaqa zug'um ko'rayotgan bo'lsalar, bolalar bo'lsa jim turmanglar iltimos. Ko'zingizni ochinglar, ularni ham ko'zini, ota-onasini ko'zini ochinglar. Tamam, tamam, ketsiz shunda. Va bu narsaga yo'l qo'ymanglar iltimos. Ular chunki bola va bolaligini yashash kerak. Alloh hech kimga bunaqa kunlarni ko'rsatmasin. Kecha menga yozganligi befarq bo'lmaganligi kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Kelyanman. Alloh hammaga va o'gay onalarga ko'ngil tozaligi va vijdon bersin. Kecha ham bittasi aytgancha hozir esimga tushib qoldi. Men ham o'gay onaman, namuncha o'gay onalarni yomonlaysan deb yozibdi. Muomalasidan ham ko'rinib turibdi qanaqa o'gay onaligi. Alloh sizga insof bersin deb yozib ham qo'ydim. Lekin men o'gay onaman va o'zimi bolalarimdan ayirmay katta qilaman deb yozganlar ham ko'p bo'ldi. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bu narsani Alloh uchun qilyapsizlar. Alloh sizlarga 10 barobar, 100 barobar qilib qaytarsin inshaalloh. Chunki yetimni boshini silash ajri juda ham katta, savobi juda ham katta. Qur'onda ham ko'p gapirilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham meni yonimda bo'lishadi deganlar. Shuning uchun ularni xo'rlamanglar, kamsitmanglar. Boshingizni ustiga qo'yinglar, erkalatvoringlar degani emas bu, lekin oddiy o'zingizlar bolalar qanaqa bo'lsa shunaqa ko'rishga harakat qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Alloh hammaga insof bersin, vijdon bersin va o'sha vijdoni bilan bemalol yorug' yuz bilan Alloh oldiga borish nasib qilsin. Sog' bo'linglar.